muzqaymoq haqida qiziqarli ma'lumotlar. Barchamiz sevib iste'mol qiladigan sevimli mahsulot muzqaymoq qadimiy tarixga egaligini bilasizmi? Mutaxassislarning ta'kidlashicha, muzqaymoq 5000 yil oldin qadimgi Xitoyda paydo bo'lgan, mahalliy aholi tomonidan tayyorlangan mahsulot, zamonaviy mevali muzga o'xshagan. Shirinlikni tayyorlashda meva bo'laklari yoki sharbati qor bilan aralashtirilgan. Ba'zi mamlakatlarda ham shunga o'xshash shirinlik bo'lgan. Masalan, yaxlatilgan sut, asal, mevalar va muz asosida tayyorlangan taom iste'mol qilingan. Yevropaga esa muzqaymoq retseptini sayohatchi Marco Polo Xitoydan olib kelgan va ko'p yillar davomida retsept aholi tomonidan sir saqlangan. 19-asrga qadar muzqaymoqni aholining faqatgina yuqori qatlami iste'mol qilgan. Asr boshida Londonda yashovchi bir yigit uydagi muzlatkichni ko'chaga olib chiqqan va muzqaymoq tayyorlab, arzon bahoda barchaga sotishni boshlagan. Hozirda shirinlikning har xil turlari kashf etilib, shu bilan birga tayoqchali muzqaymoq o'ylab topilgan. Dunyodagi eng qimmat muzqaymoqni New Yorkdagi restoranlarning birida sotishadi. Bu muzqaymoqqa yesa bo'ladigan holatdagi oltin qo'shiladi. Bahosi esa 25 ming dollarni tashkil etadi. Qulupnayli, shokoladli, malinali. Bu muzqaymoqni barcha ta'mlari emas, qator mamlakatlarda achchiq qalampirli, sabzili, qisqichbaqali, pomidorli, go'sht qo'shilgan muzqaymoqlar sevib iste'mol qilinadi. Mutaxassislarning tadqiqotlariga ko'ra, muzqaymoq asosan dam olish kunlari ko'proq sotiladi. Muzqaymoq noyobligining sababi oddiy havodir. Agar shu havo chiqarib tashlansa, uni tishlab yeyish qiyin kechadi. Havo tufayli ushbu desert mayin va yumshoq bo'ladi. Biz ham uni aynan shu xususiyatlari tufayli yoqtiramiz. Bugungi kunda mazkur shirinlikning minglab turlari mavjud bo'lib, hattoki muzqaymoq mahsulotiga bag'ishlangan bayram ham nishonlanadi. EduKids rasmiy sahifalarga a'zo bo'ling.